Uyda kim bor? Uyda hech kim yo'q. Bugun faqat men, Sherman. Kim keldi? Kim o? Xotinim kelibdi. Hozir Men chaqirib turaman. Sen chiqib ketasan, tushundingmi? Hozir, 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 hozir. Voy, nima qilganingiz bu? Hali videolarda ko'rganman, xotin romantika. Qani romantika dadam bilan kelganman. Assalomu alaykum. Dadajon. Meni omon qilmadingizmi? Enangizni sog'indingizmi? Hozir ichkariga kiraylik, enangizni ko'rsataman.